Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardoruz kanalidan men Islom Sardor. Bular esa Abdumutalov aka. Veterinar bo'ladilar. Haqiqiy shu bozorlarda, mol bozorlarda chiqasiz, ko'rgan bo'lsalang, o'zingizda ko'radigan akamizlar. Undan tashqari boshqa yo'nalishlar bor. Biz bu yerga hozir Andijon shahriga akamizning sharofatlari bilan keldik. Bu yerda hozir shves bilan sementalni aralashtirib gibrid variantda chiqarilgani, xo'p, metiz variantda. Hozir bularda xo'p, shoh kuydirish jarayonlari, ularning foydalari, boqish jarayonlari barchasini aytib o'tib ketamiz. Agar sizga mana vodiy bo'yicha veterinar kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zingiz deysizmi, boshqa videoni ko'rsangiz, o'zi hamma narsalarni etapma-etap ko'rsatib, kichkinalarni, kattalarni hammasini ko'rsatganmiz. Ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu yerda asosiy mana boshida 12 ta moldan boshlashgan o'sha shves parodalardan, undan keyin bular o'zlari taklif kiritib, sementalni qo'yishgan. Bular hozir mana hammasi gibrid variantda semental bilan shves aralashgani. Bu hozir ham sut yo'nalishga, ham go'sht yo'nalishga semiz-semiz mana mashinaqangi, xo'p, mana sog'im mollar bo'ladi. Bu yerda mana buqani ham ko'rsangiz, 1 tonnadagi 260 kilolik buqa. Mana shu joyda oddiy atalarni ichib, mana shu mollarni qo'ychilar zotga ishlab yurgan novvosni ko'rsatamiz. Keling bu yoqqa. Mana manachilar hammasi o'sha biz aytib o'tgandek gibridlardan. O'sha shves bilan sementav aralashgan yemish nima berishyapti? Ularini ko'rsatamiz va xo'p, nimalarga ahamiyat berish kerak? Ular foydali maslahatlar barchasi shu yerda. Sizga agar veterinar ishonchli akamiz kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon qila olasizlar. Demak, keng ovoz ko'rsatib ketdik. Jonivorlar. Mana shoqi yo'q. Mollarda shoqi borlar bilan farqlarini aytib o'tadigan bo'lsak, mana shu buqa. Mana shu buqa 1 tonna 260 kilo tirik vaznga vez bosibdi. Hali kurakchi endi chiqdi mashina. Ko'rib turganingizdek, kurakchi endi chiqdi. Mashina semental bilan shvesni aralashgan, o'sha qo'yilgan, novvos qo'yilgan sementalni shveslarga boshida 16 ta bilan boshlashgan, hozir esa 53 taga yetgan. Sizga novvoschasi kerak bo'ladigan bo'lsa, agar shunaqangi shves parodalarida bemalol Apsenadagi nomerda olishingiz mumkin bo'ladi. Ular Andijon shahrida joylashgan. Kelib ko'rishib, naslchilikka olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, videoni oxirigacha ko'ramiz. Juda ham kerakli mavzuda mana shvetlarni mol boqay turgan bo'lsangiz, nimalarga ahamiyat berish kerak? Barchasi mujassam. Videoni oxirigacha ko'ring, tavsiya qilaman. Like hech qachon ayamanglar va podstatsiya kropkasini bosib qo'yinglar. Xo'p, mana videomiz boshlaydigan bo'lsak, bu 1 yosharli, o'tgan yili shunaqa vaqtda bundan ertaroq tug'ilgan 1 yosharli xunojinlar. Bular asosan o'sha aytib o'tganimizda naslchilikka boqishadi. Bu yoqda yana bor. Bir narsasi juda ham o'rinli, bu yerda aytib o'tib ketadigan bo'lsam, xo'p, bular mana hozir ko'rib turganingizdek shves. Shves parodalarda xo'p, shunday qilinganki, boshida o'sha 16 ta bilan boshlab, undan keyin urug'da gibrid sifatida semental urug' qo'yilgan. Mana shular hammasi mana sementalni urug'idan qochib, novvos qo'yilgan, yo urug'imi? Yo, novvos qo'yilgan. Novvosidan mana qochib, xo'p, shved parodalarda mana gibrid varianti bo'lgan. Ham go'sht yo'nalishga, ham sut yo'nalishga mana shunday mana chorva mollarining yangi genlarini ixtiro qilingan. Sizlarga ko'rsatadiganimiz, mana ko'rib turganingizda shved desangiz shved emas, lekin suyaklari buzuq. Mana sementalga o'xshagan suyaklari buzuq bo'ladi. Mana Golishtinnikila. Yo, Toshkent olaman. Golishtin. Golishtinga mana shvedda aralashtirilgan. Mana haqiqiy sementalga ko'proq tortib ketib qolgan, lekin bo'ylari, mana holatlari, lekin shved mana. Bashara yuz oqlik haligilari, xut, hurkishini. Mana bu mana sementalga tortgan. Bular o'zi mana buqatalab bo'lib, o'zi mana naslchilikka genga yuryapti. O'zi bular ham xudo xolasi yana yilga ko'payishga mana tayyor bo'ladi. 9 oyda o'zi yana buzoqchilar tayyor bo'ladi. Bo'ylari zo'r mana. Xo'p, sizlarga yana shu o'rinda aytib o'tib ketaman. Agar biz hozir Andijon shahridamiz, Andijon shahrida novvoschalari, mana shunaqa gibrid novvoschalar sotiladi, mabodo kelishilgan holatda ko'rib turib ustida kelishiladi, undan keyin olib ketiladi.
Silahı hat olun. Aşağıdaki o katta molla görsün bana. Hop, mana. Mana şu joyda hazır hemen Katar çetir ulgurmaya kaldım doğrusu. Bitti o şakı var kiloda. Mana şakı yokladı hemen hayda var. Şakı yokla birbirine halak tıkmaydı. Şakta molla mı birbirini süzmeydi. Süzgen tadırdı hem ziyan etkizmeydi. Ha o şakı var kildi mana koyan hemen bir yaka kadar mana terkep gitip kaldı. Yine zor malumatlardan ayıp ötadigan bo'lsak, shoqi bor mol bilan shoqi yo'q molni farqini keng o'zingiz tushuntirib bering. Qanaqa afzalligi bor, boshqalar tomonlama bir gapirib tushuntirib bersangiz, mana shvetlar bilan buni farqlari, mana o'zingiz, misol uchun, sementar qo'yish kerak degansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Boshida mana shvetlarga sementar urug'ni qo'yishni taklif qilgansiz. O'zingiz doktor sifatida. Doktor akamiz nomerlarini ekranga yozib ketaman. Mabodo o'zingiz qildirmoqchi bo'lsangiz, molingiz biror joyga kasal bo'lsa, borib ko'rib, tiniq qilib qo'yaveradi. Mol bozor kim ko'rgan bo'lsa, ana shu joyda chiqarganman. Undan tashqari video ozgina qo'yib o'tib ketaman bularni ish jarayonlaridan. Bu mollarga biz sementalni novosini qo'yganmiz hammasiga. Hammasiga. Suniy urug' qo'yilmagan. Yo'q, suniy urug' qo'yilmagan, buqa qo'yilgan, faqat sementalni yaxshisi qo'yilgan. Bu shoxi bor mol bilan shoxi yo'q molni farqisi bor quvvat hammasi shoxga ketadi. Shoxini ovorilgandan keyin kuydirib ovorilgandan keyin bütün tanaga berib shuning uchun bizim mollarimiz hammasi suyagi buzuk, katta-katta yo'g'on mollar hammasi. Mana shu ham o'sha hozir bolasi o'shalar shvetlar. Mana shu kelayotgan buqamiz. Buni otasi simmental, onasi oddiy shvet. Oddiy shvet. Bu gibrid holati dog'isi bu. Hozir kurak hali chiqmagan dedingiz, ha? Og'zini ochib ko'rishingiz mumkin, ana endi chiqibdi. Endi yangi chiqdi. Ha, mana yangi chiqyapti ekan. Kurak tishi. Hop. Bu hozir 1 tonna 260 kilo chiqdi deysiz tirik vazniga. Endi kuydirilgan bilan kuydirilmaganda farqini asosiy bunday doktorchasiga qilib tushuntirib beringchi. Hali o'zimizdagi jaydari tilda tushunadigan insonlarga. Hop, men boya aytganingizda men shu narsani tushundimki, hop, kuydirilganda kalsiy, kalsiy bor quvvat hammasi shoxga beriladi, kuydirilmasa. Kuydirilgandan keyin butun tanaga, o'zi suvagiga beriladi. Suvagiga beriladi. Suvagiga beradi. Nega ovqatini pondanni qasi suvagiga berib, rivojlanish yaxshi bo'ladi. Rivojlanish yaxshi bo'ladi. Sut yaxshi bo'ladi, go'sht yaxshi bo'ladi shu bilan. Kalsiy miqdori yaxshi bo'lganligini hisobiga, demak, bu yerda hozir foydali jihati mana shu joyda bo'lyapti. Hop, molni misol uchun ko'rgan bo'lsangiz, ikkita tuqqan, uchta tuqqanligini bo'g'im-bo'g'imlarda ajratib olish imkoniyati bor. Mana shu narsani, hop, ko'pchilik tishidan yoki mana ligisidan bilishi mumkin. Bu yerda foydasi asosiy quvvatni shoxga bermasdan, quvvatni tanaga berish hisobiga shox kuydirilar ekan. Buzoqchoqlar necha oygacha, necha anaqada kuydirilar? O'zimiz jaydarlar ham kuydirsa, shunaqa suyagi buzuq bo'ladi, to'g'rimi? Ha, jaydarlarni ham kuydirsa yaxshi bo'ladi. Taklif qilaman kuydirishni. Necha oygacha? Bu 15 kundan boshlab 2 oygacha kuydirish kerak. 2 oylik bo'lguncha kuydirish kerak. O'shani ulgib qolish kerak. Ha, yangi shox chiqmoqchi bo'lganda shu vaqtda ulgib qolish kerak. Ulgib qolish kerak. Demak, mana tug'ilgandan siz hisobga olib qo'yasiz. Abdumtul akam nomerlarini ekranga qo'yib ketaman. Vodiy bo'yicha yuraverasiz, ha? Yuraveramiz. Bo'ldi. Agar hajmi ko'proq bo'ladigan bo'lsa, vodiy bo'yicha ham yuraveradi. Bu yerda mana simmental. Asosan bular 16 ta shvets bilan boshlashgan boshida naslchilikka. Undan keyin esa mana xo'p, urug'larni qo'y, novosni qo'yishib, mana shu novoslar ham o'zi bu yerda molni qochirib yuraverar ekan. O'zi ham kachok bo'lib ketgan, bormi? Mana 1 tonna 260 kilo vest bosibdi. Mana shu turishiga. Ha shu buqa 1 tonna 260 kilo vest chiqibdi. 2 yosh ana kurakchini endi chiqaribdi, yangi. Xo'p, mana manolar shoq kuydirilmagan, hali tug'magan, ko'ryapsiz, bo'g'im yo'q. To'g'rimi? Bu tug'magan. Bular o'zlari mana shu fermani qarab yurar ekanlar, shu bahona kelib biz bu yerda atay syomka qilib mana ko'rsatib beryapmiz sizlarga. Xo'p, boqish yo'nalishiga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda mana barda deymiz-ku, barda. Ana shu narsa bu. Barda o'sha, xo'p, bug'doyda achilgandan chiqqan narsa, bu bo'g'ozga ham, xo'p, semirtirishga ham, novvosga ham hammasiga berilaveradigan narsa. Buni hech qanday aligisi yo'q, sog'inga ham berilaveradi. Har qanday molga, ha, bu yerda atala deb aytishadi, qolgan joylarda barda deb aytiladi. Ana shu narsada boqiladi.
Bunu ziyon tarafı yok, foydası var ki ziyonu yok. Hop, narxlari bilan tanishtiradigan bo'lsam, hozir Andijon shahrida 160 so'm bo'lyapti ekan litriga. Shu o'rinda aytib o'tib ketyapman, mana buni simmentaldan urug' gibrid chiqqan, mana ko'rib turganingizda rangi jichapcha tortgan, lekin 100 ko'rinish simmentalga o'xshagani bilan kalla suyak qismlari mana shvetska tortgan haqiqiy. Mana shu mol bilan mana ikkovi teng, yoshi teng, hamma yoqi teng. Shu kuydirilmaganlik hisobiga balaqa katta bo'lmay qolgan. Mana qarab turinglar, farqini aytib o'tadigan bo'lsak, bu yerda mana shoqi kuydirilmagan variantiga, mana bu esa mana shoqi kuydirilganiga. Mana bu yerda foydali narsasi asosiy kuch quvvat shoqga emas, tanaga qarab ketadigan bo'lar ekan. Shoqni kuydirish qancha, nech pul? Beriladi. Ya, nech pul? Oddiy mana aholi chaqirdi uyiga 2 ta 30 ming 40 mingdan kuydiryapsiz. 30 ming 40 mingdan kuydiryapsizlar. Ko'proq bo'lsa yo'llar qilib bera olasiz. Yo'llar qilib bera olaman. Bo'ldi, gap yo'q. Ko'proq bo'lsa mana foydali jihati mana shu tomonlama, mana o'zimizni mollarda ham to'qolga uje sekin olib borsangiz bo'ladi. Agar sizda shves bo'ladigan bo'lsa, tozoqon. Siz bunga mana simmental. A golishtenni qo'ysa qanday bo'ladi? Golishten bilan bu tushmaydi. Simmentalga golishtenni qo'ysa bo'ladi. Ha, simmentalga golishtenni qo'ysa bo'ladi. Va bularda simmental bilan ularda suyagini farqi borki, golishten bilan buni shvetni suyagi yirik novcha ozg'in bo'ladi. Bu yerda zot mana bunaqa semiz. Qarab turinglar mana. Mana bunda semiz, ham sut, ham go'sht yo'nalishida bo'lish uchun, demak, simmentalga shvet, golishtenga simmental qo'yiladi. Simmental qo'ysam chiroyli zot beradi. Chiroyli chiqaveradi. Demak, buni go'sht yo'nalishi bilan sut yo'nalishini chachishtirish orqali mana shunday chiroyli zotlardan, gibridlardan olishingiz mumkin bo'ladi. Yana bitta narsa, agar kimda kim modaligi bo'ladigan bo'lsa, mana metizlar nima uchun chiroyli bo'ladi, bilasizmi? Qoni almashganligi uchun chiroyli bo'ladi. Xuddi bular ham metiz sifatida hozir go'zallashgan, simmental bilan shves aralashganligi uchun mana shunday chiroyli mollar mana ham sutga, ham suyagi buzuq simmentalga o'xshagan mol bo'ladi mana. Mana ko'rib turganingizdek, haqiqiy. Xo'p, bular kuniga qanchadan yemayapti taxminan? Hisoblanmaydi-da? Yo'q, hisoblanmaydi. Hisoblanmaydi. Naslchilikda bularki. Asosiy, xo'p, mana bozorlarda aytib o'tadiganimiz 30 litr sut beradi deydigan mollarimiz mana shular. Bularda hozir o'sha 15 litr atrofida sut sog'ishyapti ekan, qolganini bolasi emar ekan. Chunki bular to'yguncha. Chunki bular asl naslchilik yo'nalishida yurishganligi uchun mana shu tartibda boqib ko'paytirishyapti ekan. Bularga asosan misol uchun sutdan foyda qilish, siz ham bemalol sutdan foyda qilishingiz mumkin. Agar bolasi yaxshi emsa, suyagi buzuq, mana qanaqa chiroyli mol bo'laveradi. Hop, undan keyin senaj berishadi. Yemlari bo'yicha hozir buzoqchoqlarni ko'rsataman. Shoxlari kuydirilganda, kuydirilmaganini ko'rsatib qo'yaman kichkinalarda. U jarayonlarda omadik sababi xafa bo'lmaysizlar, chunki bu narsa oyog'i boylanib haligi bo'lganligi uchun uni ko'rsata olmaymiz YouTube'da. Xafa bo'lmaysizlar. Kuydirish jarayonini sizlarga ko'rsata olmadik, taqdim eta olmadik. Mana, mana shu mana gibrid. Gibrid deyiladi, o'sha chiroyli zotlardan bo'lib chiqadi. Hozir bolachalarga o'tamiz. Bolachalarini ham ko'rsataman sizlarga albatta. Oddiy sharoitda. Hop, kichkinagina fermada mana. Hop, hani kiradigan bo'lsak bu yerga. Yomon qattiq boylab tashabsiz, lekin bor. Xo'p, mana buzoqchoqlar. Mana bu buzoqchoqlar. Xo'p, mana manulari. Uni zelyonka sepib qo'yildi, sprey zelyonka bor. Veterinariyada sotiladi. Shoq kuydirilgandan keyin qayerda kuydirildi? Mana shu joydamidi? Qani bo'y, o'shida kuygan davirvaning shoqini, kichkina shoqchasi turadi. Shpirvardingizmi? Yo'q. Hop, asadka. Mayli, hozir topib haligi qilamiz. Shuni qarab yoring. Shoq mana chiqib ketgan boshdan. Mana. Boshdan chiqib ketgan. Ha, bular hali 2 oylik bo'lmadi-da, bular buzoqchoqlar, ha? Mana shoq. Mana shu shoq, hali mana yumshoq. Ko'rib turganingizda, hali yumshoqligi sababli bu hali mana haligi rivojlangan yo'q. Mana shuni kuydirib chiqarib yuborildi, mana hali qotgan ham yo'q, yumshoq turibdi. Olib tashlandi, mana bitta ikkitasi hali
Ha, şokka hareket kılmaganligi uchun bularda hali kuydirilgan yok. İkitasi kuydirilmadi, qolganlari mana barchasi kuydirildi. Mana bu haqiqiy shved bu. Haqiqiy, bu hali gen aralashmagan, bu yoqdan o'zi keltirilgan shveddan bolasi mana bitta novvoscha, bitta xunojincha egzak tug'ibdi. Bular odatda bir safar bitta tug'ib, ikkinchi safar egzak tug'adi, anguslarga o'xshab. Angus urug'ini qo'ysa qanday bo'ladi aka? Angus urug'ini qo'ysa bo'ladi, ular bo'y pastroq bo'ladi. Bo'y pastroq bo'ladi, lekin semiz suyagi g'alati bo'ladi, uzuq bo'ladi. Keyin yana bir narsani sizdan so'ramoqchiman, siz mana mutaxassis sifatida nima deysiz? Mana shu, xo'p, urug' qo'yilganda mol rohatlanadimi, rohatlanmaydimi? Chunki har bir narsa rohatlangandan keyin ko'rilgan bola halol deyilgan, to'g'rimi? Urug' qo'yilganda shu jarayon bo'ladimi yo bo'lmaydimi? Halol mu, harom mu? Shuni bir so'ramoqchiman. Chunki kommentariyada juda ko'pchilik so'radi. Urug' mumkin emas deb tortishuvlar ko'p bo'ldi. Shu jarayonga qanday qaraysiz? Bilmadim, biz urug'ni kamdan-kam qo'yamiz. Asosan novvosdan. Novvos qo'yib, mana shu zotini aralashtiramiz, unisiga bunisiga gibrid qilamiz. Gibrid. Gibridda mol chiralashtiradi. Boy aytib o'tganimizda metis chiqaradi. Xo'p, men o'zimdan kelib chiqadigan holatda aytaman. Menimcha mol baribir lazzatlangandan keyin farzand ko'rish kerak. Ham novvos, ham xo'p, sun'iydan ko'ra menimcha xo'p, mana shu novvos o'zini qo'yganingiz yaxshi. Bitta novvos qo'yasiz, o'sha hozirga o'xshab 1 tonna 260 kg o'xshab semirib, biqirib, bu yerda kayfti qilib, jitti qilib yuraveradi. Xo'p, undan keyin yana bir hozir doktor akamizni o'zlaridan. Aka, siz shu yerda mol qarayapsiz-a? Salomlaringiz bo'lsa yo'llab yuboring taniganlarga. Assalomu alaykum, meni ko'rib turgan aziz birodarlar. Salom bo'linglar. Gap yo'q aka. Shu yerda ishlaysiz. Mana shu mollarni shunchalik bo'lib, semirib, chiroyli bo'lib yurishiga sababchilardan bittasi mana shu akamiz. Ha, gap yo'q. Mana shu odamni qo'li barakali bo'lganini hisoblab shunaqa bo'lyapti. Sog' bo'ling aka, sizdaqa akalaridan ko'payaversin. Xo'p, yurakdan chiqarib xizmat qilishadi. Xo'p, doktor aka, yana bir ikkita narsa, xo'p, siz o'zingizni ish yo'nalishingiz bo'yicha bu yerda yana umuman siz veterinarsiz, to'g'rimi? Veterinar. Shu yo'nalish bo'yicha nima bo'lsa ham, misol uchun og'ir ahvol, avariyani o'ta qattiq bo'ladigan bo'lsa ham telefon qilishaveradi. Boraverasiz. Xo'p, asosiy ko'p mana oyoq og'riqlari, boshqalar hammasiga tashxis qo'yib o'zingiz davolashingiz mumkin, to'g'rimi? Davolasa. Chunki boshdan o'tkazib yuribdilar, mana shuni ham. Xo'p, hozir shvetslarga simmental qo'yishdi, o'zlari taklif kiritganlar. Ana shundan keyin mana chiqqan zotlar mana juda ham chiroyli, bir ajoyib chiqqan, ko'rib turganingizdek. Xo'p, shu yana nimalarni yemini gapirdik. Yemi, xo'p, senaj. Senaj bu bir narsa. Senaj bilan narigini silisni farqi. Silis asosan makka va ichan o'tlardan, o'sha makkaning ichidagi o'tlar bilan bo'ladi. Bu esa bug'doy o'shaligi sut qattiq bo'ladi-ku. Ana shu paytda sinajni o'riladda, sirar makkani ekilar. Ham erta kunda makka olasiz, ham erta kunda bug'doyni sinash qilib yuborasiz. Arpa ham bo'laveradimi? Bo'laveradi-da sinajga. O'sha bug'doyni takkaslab o'riladi. Bitta qo'ymasin. Bitta qo'yma taglab o'rib turib, tepalab bosib qo'yiladi. Tepalab bosiladi. Bosilish, o'sha yo'nalish, hop, silisda bir xil bo'ladi. Silisingiz tayyor bo'lguncha buni sinajni yeb, shunday tarzda siz misol uchun chorvachilik bilan xo'p, buni yemini oziqlantirib borishingiz mumkin bo'ladi. Ham arzon tushadi, ham o'sha olingan yeringizdan yoki boshqadan unumli foydalanasiz. O, novvosni ichib turganini olib qo'ya bir. Tinmas ekan-da u. Mana, mana shunday sharoit yaratib berishgan. Ichaver, ichaver, ichaver. Mana, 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 mana. Ichaver. Hessini qaray. Mana mana shu joyga quyib qo'yishayotgan ham suv o'rnida. Bunga xohlasangiz suv aralashtirib yuborishingiz mumkin bo'ladi. Mabodaligi bo'ladigan bo'lsa, suv aralashtirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu yerda yana narigilar bor, ulardan hozir ko'rsatamiz, ketdik. Xo'p, bu yer to'g'risini aytganda chimildiq deyiladi. Xo'p, bu novvos mana.
Bu şved, usullerden çıkan ha? Aşlardan çıkan. Aşlardan çıkan, o gibrit variantı da. Şahkı bana küydürülgen bunu ya, bundan iki şah yani az yine çıkan. Bu bir yarım yaşarlı, farkını görün. Ucu bana bu katalar bulup, novaske koşup koyulgen. Bu koç yaptı. Bu hal koçken yok ha? Bu iki yaştan uyuttu. Ucu kurakçılarını bana çıkarken. Boyu pasrağı bulup koygen, sababını bana silerken. Yine bir madde kursatı uyutup getirmiş. Bu şahkı bağırlığı üçün. Bor kalsi suyak kemas kuç shoqqa qarab ketadi. Shuni hisobiga mana hop shoqi bor bilan shoq yo'qdi farqi. Bu 2 yoshli. Narga esa 1,5 yoshli o'zi bu qatalar bo'lib hamma tomonlama yaxshi rivojlangan. Bu 2 yoshlardan o'tyapti, lekin hali bu qatalablik yoki bo'ylari yetishib olgan yo'q. Shu narsani to'g'ri qabul qilasizlar, mana farqini sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapmiz. Juda ham bir aliga bo'lyapti, foydali jihati. Bitta shoqqa ham shunchalik narsa effektini ko'rayotgan bo'lishingiz kerak mana. Agar o'zingiz oddiy uyingizdagi molda ham misol uchun aynan shved yoki golishten yoki boshqa bo'lish shart emas. Shoqini kuydiradigan bo'lsangiz, fermer xo'jalik tashkil qilmoqchi bo'lsangiz, buni albatta savet sifatida o'zingizga olib qo'ying. Mana kerak bo'ladigan narsa shuni bilib olinglar. Mana agar bizni foydamiz tekkan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Kamchiliklar qolgan bo'lsa, aytmagan bo'lsak, hop. Yana bitta narsa, mana novosilan qaydan olamiz deganlar bo'lsa, shu joygacha ko'rib turib, opisaniyada nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Bu qachon olishlaring mumkin bo'ladi. Ekrandagi nomer esa hozirgi o'sha veterinar Abdumutalib bo'ldi ismingiz aka? Abdumutalib aka. Abdumutalib aka, bular ham Andijondanlar. Telefon qila olasizlar, mollar qanaqa problema bo'lsa, tashxislar qo'yib, bemalol hop sizlarga tushuntirib qo'yishlari mumkin. Mana gen nimaga zo'r chiqadi? Mana mahinaqangi gavdali novoslarga qo'yilganligi uchun. Bu yoshroq, vesi yengilligi uchun bu mana birinchi qocha turganlarga qo'yiladi. Nargi 1 tonnadan 1 tonna 200 kilolik novos bo'lsa, u nargi o katta 2ta 3ta tuqqonlarga qo'yiladi. Chunki ular gavdani ko'tara oladi, shuning uchun katta kichkina mana shu tarzda qo'yib yuboriladi. Shuni ham e'tiborga olasizlar.